bismillah vassalotu vassalam ala va bad uh, mijozlar bilan ishlaganda qo'l tegib ketsa torat sinadimi endi yani albatta bu uchun ayol kishi bo'lsa o'sha mijozi ayol kishiga uh, qo'l tegsa torat sinadimi degan masala bu masala fuqarolar o'rtasida ixtilofli masala imom shofiy rahimullohni mazhablarida ayol kishini ushlashlik tohratni sindiradi deganlar ayol kishini ushlashlik toratni sindiradi bu daliliga mana shu oyatda dalil qilganlarki nisa ya'ni ayollarni ushlasalaring torat qilinglar deb kelganda o'shanda ushlasalaringni imom shofiy to'g'ri ma'nosida talqin qilib shuni to'g'ri to'g'rimas ayolni ushlasa degani mutlaq ushlashlikni tushunganlar ammo jumhur aimmalar masalan abu hanifa rohimaulloh va imom molik va boshqa aimmalar jumhur aimmalar yo'q bu yerda de, lamastumdan maqsad jamatum ayollarga yaqinlik qilsalaring alloh taolo bu yerda kinoya qilib turib ishlatyaptiki ayollarga yaqinlik qilsalaring keyin shu poklaninglar degan ma'noda aytilingan bu yerda mutlaq qo'l bilan ushlashlik emas degan buxoriy rahmaulloh rivoyat qilgan hadisda oysha roziyallohu anhodan oysha onamiz aytadilar men bir kuni kechqurun ya'ni bu uzun hadis uzun hadis shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallamni kechasi men topolmay qoldim deganlar hadisni men ma'nosini aytyapman rasulullohni topolmay qoldim keyin o'yladimki men boshqa ayollariga ketib qolibdi ekan meni yani navbatimda kechqurun boshqa ayollariga ketib qolibdi degandm yani. hatto turib kiyimimni kiyib men tashqariga chiqib izlab keldim ham degan yani. rasulullohni izlab keldim topolmadim kelsam rasululloh sollallohu alayhi vasallam sajdada yig'lab turibdilar ekan yani, tasbeh aytib yig'lab turgan holatlarida shunda paypaslab borganimda rasululloh sollallohu alayhi vasallam oyoqlaridan ushladim ikkita oyoqlaridan qo'lim <gülüm> bilan ushladim degan demak oysha onamizni qo'llari rasulullohni oyoqlariga e, tekkan bunda taoratsismagan rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozda holatlarda e, bo'lgan va boshqa holatlarda ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam oysha onamizni o'pardilar va namozga chiqib ketardilar torat qilmasdan degan ochiq sarih hadislarda kelgan ya'ni hatto ushlashlikdan ham ko'ra ko'proq masalan akrom ayol kishini o'pib turib ayolini e, namozga chiqib ketganda torat qilmaganlar va rojiha ham shu ya'ni ayolga qo'l tegsa ushlasa torat sinmasligi lekin ba'zi fuqarolar buni tafsilotini aytgan masalan rahimulloh aytganlarki agarda shahvat bilan ushlasa torati sinadi shahvatsiz ushlasa torati sinmaydi va hokazo lekin rojihi rojihllohu alam ıı, ayol kishini ushlashlik toratni sindirmaydi lekin ayol kishini badaniga qo'l badan tegishligi agarda bu atay agar qo'l tegisayotgan bo'lsa rasulullohni hadislari borki qaysiki bir nimani harom bo'lgan ayolni badaniga badan tegishligi unga igna sanchib o'sha şey, olovdan bo'lgan igna sanchgandan ham ko'ra bu yomonroq degan ma'noda rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadislarida kelgan o'sha uchun şey, ham qo'l tegib ketishi agar bexosdan tegib ketsa masalan pulni olgan berganda bexosdan tegib ketsa yoki bo'lmasa bir hojat bilan ham ushlasa masalan tabib ushlasa yoki boshqa bir holatlarda bir yordam berishlik uchun ushlasa boshqa bo'lsada qo'li tegib ketsa ushlasa hech qanaqangi toratni sindirmaydi allohu alam